Biyologiya fanidan amaldagi dasturimizda 5-6 sinflarda botanika, 7 sınıflar zoologiya, 8 sınıf odam anatomiyasi, 9-11 sınıflarda umumiy biyologiya chiziqli ravishda oddiydan murakkabga qarab tushuntiriladi. Milliy o'quv dasturimizda esa bu jarayonlar spiralsimon yo'nalishda, ya'ni oddiydan murakkabga qarab va takroriy ravishda hamda takomillashtirib o'tiladi. Masalan, nafas olish jarayonini tushuntiradigan bo'lsak, botanikada o'simliklarniki, zoologiyada hayvonlarniki, odam anatomiyasida esa odam nafas olish jarayoni tushuntirilardi. Milliy o'quv dasturi bo'yicha esa nafas olish jarayoni o'zi nima ekanligi hamda ularni qiyosiy tahlili, ya'ni o'simlik, hayvon va odamlardagisi solishtirib, taqqoslab o'rganiladi va shu asosida spiralsimon ko'rinishda har sinfda takrorlanib, u yana ham boyitib boriladi. Ikkinchidan, amaldagi dasturimizda 90% nazariy darslar, 10% amaliy darslar tashkil etadi. Milliy o'quv dasturida esa 50% nazariyaga, 50% amaliyotga ajratilgan. Bu esa o'z navbatida amaliy darslarni boyitilishiga va o'quvchini hayotga tayyorlash uchun xizmat qiladi. Milliy o'quv dasturi bo'yicha o'qigan bitiruvchi biologiya fanidan quyidagi ko'nikmalarga ega bo'ladi. O'simliklarni o'rganish asosida dehqonchilik bilan shug'ullanishi, hayvonlarni, zoologiyani o'rganish asosida esa parazit hayvonlarga qarshi kurashishi yoki chorvachilikda mahsuldor hayvonlarni yetishtirishi, asalarchilik bilan shug'ullanishi mumkin bo'ladi. Odam organizmini o'rganish asosida esa tez tibbiy yordam bera olish ko'nikmalariga ega bo'ladi.